O'zbekistonda yaqin-yaqingacha paxta bilan g'alla hokimdan talab qilinadigan asosiy ko'rsatkichlar edi. Uzoq yillar davomida paxta va don rejasini bajarmagani hokimning lavozimiga noloyiqligi sifatida ko'rib kelindi. Bugunga kelib esa hokim investitsiya uchun ham mas'ul, yoshlar siyosati uchun ham. Oyiga bir maktabga ham borishi kerak. Har bir hukumat majlisida hokimdan ijro talab qilinadi. Va yana bir yangi vazifa zimmasiga yuklatiladi deyilsa mubolag'a bo'lmas. Shunday bir bosim ostida ishlayotgan rahbarning qo'li ostidagilariga nisbatan qo'pol muomlasi, o'zga bir inson shanini yerga urishini oqlaydiganlar ham topiladi. Adliya vazirligi huzuridagi huquqiy siyosiy tadqiqot instituti direktori Azam Madaminovning aytishicha, O'zbekistonda hokimlarning bo'yniga boshqa davlat organlarining vakolatiga kirgan 70 ta funksiya yuklatilgani aniqlangan. Adliya vazirligi hokimliklar faoliyatiga xos bo'lmagan funksiyalarni chiqarib tashlash taklifi bilan chiqqan. Hokimlarning boshqa davlat organlari funksiyalarini takrorlovchi 70 ta funksiyasi ro'yxati shakllantirilib, bularni bekor qilish yoki qo'shib yuborish taklifi bilan yuqori turuvchi tashkilotlarga taqdim etildi deb aytgan Azam Madaminov. Qator rivojlangan mamlakatlarda hududlarning rahbarlari saylanadilar. Bu rahbarlar zimmasiga davlat ijroiya organining aniq vazifalari belgilab beriladi. Prezident Mirziyoyev O'zbekistonda ham hokimlar saylanadigan payt kelishini aytgan. Hozir hokimlarning vakolatlarini qisqartirishga kirishilgani aytiladi.